Yo'l qoidasi umr foydasi deb bejiz aytishmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bir necha Jiguli rusumli avtotransport vositalari guruh-guruh bo'lib harakatlanib, o'zi va boshqalar hayotiga xavf tug'dirib, avtomashinani boshqargan holat aks etgan videolavha ko'pchilik diqqat e'tiborini tortdi. Sababi ular avtomashinani o'rta qaltiz boshqargan, hatto maktab oldida ham. Ushbu holat sentyabr oyida Urgut tumanining ichki yo'lida sodir etilgan. Barcha transport vositalari haydovchilari Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan topildi va ularga tegishli bayonnomalar rasmiylashtirildi. Bizda bir qishloq joyda edik, pastga tushgan joy shahar. Men mashq qilgan ishimdan pushaymonman. Shu yo'l harakat qoidalariga buzganim uchun men pushaymonman. Mana mashqa avariyalar bo'lib qanchalar yo'l qoidalarini buzganman. Shunga taksichi haydaganda qoidani buzganimiz uzr, kechiring, mashq qaytilmaydi. Mandan keyin shu haydovchilarga ham shuni esa o'zim haydamasinlar. Joriy yilning sentyabr oylarida Urgut tumani Chorchinor mahallasida ayrim yoshlarimiz tomonidan to'y marosimida, ya'ni zaks marosimida o'ziga tegishli bo'lgan mashinalar, avtomashinalar bilan birgalikda guruh bo'lib harakatda ishtirok etib, o'zi va o'zganing hayotiga xavf tug'diradigan qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib, avariya holatini sodir etib, yo'llarda ayrim qo'pol qoidabuzarliklar sodir etib transport vositasini boshqargan. Ushbu holat bo'yicha ushbu transport vositalarini boshqargan haydovchilar hammasini chaqirtirib, shu sodir etgan qoidabuzarligi bo'yicha ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va ular bilan ularning o'rtasida keyingi vaqtda mana shunday qoidabuzarlik sodir etmasligi to'g'risida profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Va ushbu Chorchinor hududidagi fuqarolar, o'sha yerdagi haydovchilar o'rtasida ham mana shu kelgusida shunday qo'pol qoidabuzarliklar, avariya holatini keltirib chiqaruvchi holatlar sodir etmasligi bo'yicha profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Shuningdek, Captiva avtomashinasidan qiz bola boshini chiqarib, ommani o'ziga jalb qilgan holat haqida videolavha tarqaldi. Bu voqea 1-noyabr kuni Jomboy tumanida sodir bo'lgan. Yo'lovchiga transport vositasidan boshini chiqarishga ruxsat bergan Captiva haydovchisiga nisbatan yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan ma'muriy chora ko'rildi. 2021-yil 1-noyabr kuni Juram to'y edi. Mashinani bilmasdan lyukidan kallasini chiqardi, men bilmadim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Boshqa shofirlarga ham tavsiya qilaman bunday ish qilmasligini. Uzr so'rayman. Hurmatli haydovchilar, yo'llarda qoidalarni buzmaslikka harakat qiling. Mutaxassislarning fikricha, transport vositalari ko'payishi bilan yo'llarda harakatlanish qiyinlashmoqda. O'zingiz va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'ymang. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.